Bugun ovulyatsiya testlari haqida gaplashamiz. Normada tuxumdonlarda ovulyatsiya bo'lishi uchun bosh miyani gipofizidan ajralib chiqadigan lyuteinlovchi gormon konsentratsiyasi yuqori konsentratsiyaga, ya'ni pik cho'qqiga yetishi kerak. Ushbu holatda agar peshobda ajralib chiqadi va ovulyatsiya testini qilinganda musbat chiqish holatlari kuzatiladi. Lekin ba'zi holatlarda lyuteinlovchi gormon ovulyatsiya bo'lmasa ham baland bo'ladi. Qachon? Tuxumdonlar polikistozida, ovarial rezerv pasayganida yoki tuxumdonlar rezistentligida ovulyatsiya bo'lmasa ham lyuteinlovchi gormonni yuqori konsentratsiyasi aniqlanadi va siz ovulyatsiya testini qilganingizda musbat bo'ladi. Holbuki ovulyatsiya sodir bo'lmagan bo'ladi. Shuning uchun ovulyatsiya testlari kimlarga to'g'ri keladi? Qachonki hayz sikli normada bo'lgan va bazal harorat bilan va bachadon bo'ynidan ajralib chiqadigan слизь ni tekshirgan holatda ishonishingiz mumkin.